Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Sizlar bilan yana bir marotaba didorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ko'rsatuvimizning navbatdagi mehmoni Samarqand davlat veterinariya meditsinasi, chorvachilik va biotexnologiyalar universitetining yosh, iqtidorli va shijoatli 4-bosqich talabasi Zarifa Yusupova. Avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingiz va erishgan yutuqlaringiz haqida bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimizga ma'lumot bersangiz. Men Samarqand davlat veterinariya meditsinasi, chorvachilik va biotexnologiyalar universiteti veterinariya profilaktikasi va davolash fakulteti 4-bosqich talabasi Yusupova Zarifaman. Men 4 yil mobaynida erishgan yutuqlarim haqida aytib o'tadigan bo'lsam, bular 2023-2024 o'quv yili men uchun juda omadli keldi. Bakalavriat talabalari uchun ta'sis etilgan yil talabasi 2023 tanlovining universitet bosqichi g'olibi bo'ldim. Bundan tashqari Islom Karimov nomli davlat stipendiyasi sohibasi bo'ldim. Tabriklayman. Shu o'rinda savol tug'iladi, Zarifa opa. Siz kabi stipendiat bo'lishga ishtiyoqi baland yoshlarga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Ular nimalarga ahamiyat berish kerak? Qiyinchiliklari qanday bu yo'lda? Shular haqida aytib bering. Avvalambor, barcha maqsadga erishish uchun qiyinchiliklar albatta bo'ladi. Bunda stipendiant bo'lish uchun avvalambor tengdoshlarimga, yosh talabalarga shuni aytib o'tishim kerakki, ular dastavval reytinglarga e'tibor berishlari kerak, ya'ni fanlardan olayotgan baholariga. Bunda birinchi kurslardan boshlab harakatni boshlashlari kerak, chunki stipendiant hujjatlarida birinchi talabi reyting hisoblanadi. Ya'ni 3 baho umuman bo'lmasligi kerak, 4-20%gacha mumkin 4 yil davomida. O'zingizda nechta 4 bo'lgansiz bo'lmasa? 4-bosqichgacha. Men dastavval shu birinchi kursimda bo'lgan. Bu 3-ta 4-tim bor. Umuman 4 yil davomida, chunki birinchi kurs universitet bilan tanishish bo'lgan deb hisoblaylik. To'g'ri. Talabalik yillaringiz qanday bo'lgan? Esda qolarli voqealar qaysi? Mana bitiruvchi bosqich talabasiz. Universitetda eslaydigan voqealardan men shu 4 yil davomida guruh sardori faoliyatini olib borganman. Shu paytgacha bo'lgan barcha tadbirlarda faol qatnashib kelaman. Tadbirlarda qiyinchiliklar bo'lgan, yutuqlar bo'lgan. Esda qolarli voqea qaysi bo'ldi sizga? Demak, darsdan qochishlarmi? Darslarga guruhimni to'liq olib kirishga harakat qilganman shu vaqtgacha. Biror marta guruhim seni guruhing unaqa deb domlalardan shikoyat tushmagan. Guruhim juda tartibli. Faxrlanasizmi? Ha, albatta. Juda xursandman. Bo'sh vaqtlaringizni asosan nimalarga sarflaysiz? Bo'sh vaqtlarimni chet tilini o'rganishga sarflayman va undan tashqari o'zim tikish bichishga va qandolatchilikka juda qiziqaman. Chet tilini o'rganish kerakdingiz. Qaysi tilni o'rganyapsiz hozir? Hozirda ingliz tili bilan shug'ullanyapman. Hozir B1 darajadaman. Nasib bo'lsa C1 darajaga yetish niyatidaman. Niyatingizga yetding. Barcha niyatlaringizga chizgi tilakdoshmas. Qandolatchilikka qiziqasizmi? Ha, juda ham. Hobbingizda bo'sh vaqtlaringizda pishiriqlar qilib shug'ullanasiz. Juda ham yaxshi. Hayotingizdagi shioringiz qaysi? Doim olg'a intilish va atrofdagilarning fikriga umuman qiziqmaslik. Ijtimoiy tarmoqlarda bir kunda o'rtacha necha soat vaqt sarflaysiz va nima uchun vaqt sarflaysiz ijtimoiy tarmoqqa? Ijtimoiy tarmoqqa fakultetimiz kanalini yuritaman. Bunda yangiliklarni, umuman olganda respublikamizda bo'layotgan o'zgarishlarni, universitetimizda bo'layotgan tadbirlarni yoritib borishga harakat qilaman va onlayn kurslarga qatnashaman. Shuning uchun ijtimoiy tarmoqlarda sarflayman. Vaqtim bor. Besamar ketmas ekan vaqtingiz, har xil videoroliklarni ko'rishga sarflamas ekansiz. Zarifa opa, o'zingiz yana qaysi sohalarda sinab ko'rgan bo'lardingiz? Men o'zimni bank sohasida sinab ko'rgan bo'lardim, chunki bank ishiga juda ham qiziqaman. Yana imkoniyat berilganda bank sohasida o'zim sinab ko'rgan bo'lardim. Rahmat. Atrofda sizning g'ashingizni keltiradigan holatlarga qaysilarni misol qilib ayta olasiz? Atrofdagilarga jamoat transportlarida bo'ladigan tartibsizliklar birmuncha g'ashimni keltiradi, chunki juda tartibsiz bo'ladi. Samarqand shahrida ham studentlar ko'p,
talabalar, umuman olganda aholi o'rtasida juda tartibsiz jamoat transportlari. Ayniqsa o'sha haydovchilarning yo'lda ketayotganda telefon vositasidan foydalanishi, jamoat joylarida ko'plab insonlar turli xil gaplarni og'zlaridan chiqarishi, qo'pol so'zlarni. Bu hammani ham g'ashiga tegadi. Oldingizga qo'ygan eng katta maqsadingiz? Oldimga qo'ygan eng katta maqsadim shu magistratura bosqichini tamomlagandan so'ng doktorantura bosqichini o'qib davom ettirish, ya'ni dotsent, professor, akademik unvonlarini olish. Eng katta orzularim shu. Juda ham xursandman. Sizga bundan-da yuksakroq cho'qqilarni zabt etishingizga tilakdoshman. Rahmat. Yoshlarga jamiyatda o'z o'rnini topishlari uchun qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Jamiyatda yoshlarni o'z o'rnini topishida albatta o'zlari ma'lum bir kasbni tanlagandan so'ng faqat bitta yo'nalishda ketishlari tarafdoriman, chunki ma'lum bir yo'nalishni tanladingmi, o'zgarma. O'sha yo'nalish bo'yicha davom ettirki, sen eng yaxshisi bo'l. Bu seni yuksak natijalarga erishishingga sababchi bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Zarif opa, badiiy kitoblar ham o'qitirasizmi? Ha, albatta. Aynan eng yaxshi ko'rib, sevib o'qigan kitobingiz qaysi? Oybekning Navoiy romanini juda ham yaxshi ko'rib o'qiganman, chunki Alisher Navoiy haqida to'liq ma'lumotlar berilgan, uning hayoti, ijodi haqida. Qanday xulosa chiqardingiz o'sha kitobni o'qigandan so'ng? Bu atrof muhitga munosabatni oshiradi. Bunda siz o'z kasbingizni sevishga undaydi. Zarif opa, kelganingiz uchun sizga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Kelgusi ishlaringizga, o'qishlaringizga, faoliyatingizga omad va rivojlar tilayman. Rahmat. Charchamang. Rahmat.